Mani kommentariyamga yozishadi-da. "Ey bot, birga bir o'ynaysanmi? Aqling yetadimi? O'zi o'ynashni ham bilmas ekansan-u", deyishadi. Man ularga nimadir dedimmi? Lekin o'zimni zo'r insonman dedim. O'zi PUBGga yaqinda boshlagan bo'lsam, o'ynashcha endi o'rganayotgan bo'lsam, yana kimdirlar yozadi: "Aka, kiper ekansiz-u, birga bir o'ynamadingiz", deyishadi. O'zi kibr deganda o'zidan pastdagi insonlarni mensimashlik kibrli deyiladi-da. Sizlar mandan pastda turasizlar. Hammamiz tengmiz-u. Lekin aytinglar, o'lgan paytingda qabringni devorini g'ishtdan qurib beramiz deylar. Man kibrlanib yashirdim.